Европа ва Осиё қитъасида жойлашган мамлакатларнинг ўзаро алоқаларда кўприк вазифасини ўтаган Тошкентда қадимдан савдо-сотиқ, маданият ривожланиб, карвонсарой ва работлар қурилган. Бугун эса уларнинг ўрнини қайсидир маънода юртнинг ташриф қоғозига айланаётган меҳмонхоналар эгаллаяпти. Ишбилармонларга яратилаётган шароитлар натижасида туризм ривожи ва сайёҳлар оқимининг кўпайишида асосий омил ҳисобланган ушбу тармоқ жаҳон стандартларига жавоб берувчи янги меҳмонхоналар сифатида намоён бўлмоқда. Пойтахтимизнинг Мирабод тумани Янги Қўйлиқ кўчасида қад рослаган Daniel Hill Hotel ҳам юртимизга ташриф буйурган сайёҳлар ва республикамиз аҳолисига сифатли хизмат кўрсатишни мақсад қилган. Европача сервис ва шарқона меҳмондўстлик. Пойтахтимиздаги йирик ва етакчи меҳмонхоналар қаторидан жой олиши кутилаётган Daniel Hill Hotel ўз фаъолиятини мана шу мезон асосида олиб боради. Мирабод тумани Янги Қўйлиқ кўчасида барпо этилган 8 қаватли бино энг аввало ҳашамати, ўзига хос ташқи дизайни билан ҳар қандай ташриф буйурувчининг кўнглидан жой олиши шубҳасиз. Ўзбекона услуб билан уйғунлашган махсус интерьер миллий колоритни тақдим этади. Янги меҳмонхонанинг очилиш маросимида иштирок этган Тошкент шаҳар hokimi vazifasini bajaruvchi Jahongir Ortiqxo'jayev ham aynan shu fikrlarni bildirdi. Uning so'zlariga ko'ra, ushbu loyiha Birlashgan Arab Amirliklari va Turkiyalik investorlar bilan hamkorlikda amalga oshirilgan bo'lib, jahon standartlariga to'liq javob beradi. Marosimda an'anaga muvofiq halvon tasma kesilib, Daniel Hill Hotel ochiq deya e'lon qilindi. Aytish kerak, mazkur mehmonxonada tashrif buyuruvchilar uchun milliy uslubda bezatilgan 140 ta xona taklif etilmoqda. Xususan, doimiy xizmat safarida bo'ladiganlar va uy sharoitidagi namlikni yoqtiradiganlar uchun 2, 3, 4 kishilik xonalar, oila bo'lib sayohat qiladiganlar uchun esa VIP apartament nomerlar shular jumlasidandir. Ahamiyatlisi, ushbu xonalar mahoratli dizaynerlar tomonidan bezatilgan bo'lib, barcha maishiy texnikalar bilan jihozlangan. Yana shuni qo'shimcha qilish kerakki, ushbu to'lov ichida aeroport yoxud vokzaldan olib kelish yoki olib borish kabi transport xizmatlari ham kiradi. Qolaversa, umumiy to'lovlar ichiga ochiq kartali menyudan iborat nonushta, trenajyor zali, sauna Finlyandiya hammomi va basseynidan foydalanish ham kiradi. Maxsus tayyorgarlikdan o'tgan mehmonxona xodimlari yuqori darajada xizmat ko'rsatishga tayyor. Bundan tashqari, mehmonxona qoshida bir nechta yo'nalishlar bo'yicha Turkiya franshizasi asosida restoran, steakhouse qurilgan. Undan tashqari, barcha mehmonlarni hojatini chiqarish uchun juda ham katta, chiroyli go'zallik saloni ham qurilgan. Undan tashqari, barcha qahva xohlovchilar uchun Bros Coffee qahvasini ham taqdim etamiz. Kirib kelishingizdan bu yerdagi personal, sizga bo'lgan munosabat, muomala, interyer, dizayn har tomonlama. Har qanday turist kelgan paytda birinchi o'rinda agarda aeroportni ko'radigan bo'lsa, ikkinchi o'rinda bu mehmonxonani. Mehmonxonada agarda mana shunaqangi chiroyli va hashamatli joylarni ko'rmasa, u qaytib ketadi. Yoki bunga yarasha turistlar kelmaydi. Shu bilan birga mehmonxonaning professional bosh oshpazlari tomonidan go'sht tayyorlashga mo'ljallangan betakror ajoyib oshxona ham tashrif buyuruvchilar ixtiyoriga havola etilmoqda. Bundan tashqari, bir finjon qahva ustida suhbat qurishni yoqtirganlar uchun ham mo'jazgina qahvaxona faoliyat yuritmoqda. Bir so'z bilan aytganda, Daniel Hill Hotel mamlakatimizga tashrif buyuruvchi turistlarni jahon standartlari asosidagi xizmatlari bilan lol qoldirishi shubhasiz.